Ассалому алейкум, Өзгөн жылкы каналынын катталуучулары! Биз азыр Өзгөндө, машалла, ушул буденский породадагы 6 жаштагы атты көргөнү келдик. Сатылат экен. Ээсинин айтымында, буту колу таза, жебиши жакшы. Улагыны келип көрүп, чаап көрүп алсаңыздар болот экен. Жашы 6 жашта, соуту деле келип калган, улакка чалып эле жүрөт. Ооздары деле өтө жумшак, машалла. Көрсөңүздөр болот чатка аяктарын. Бир, аке, узунураак кое бериңчи, бир көрөлү. Бир кое бериңчи, көрөлү, аке. Машалла. Низам аке, кандай экен ат, аке? Мощный экен, аке. Жакшы экен, машалла. Сизден уруп кетмейли, тоору чыгып тур. Болду, аке. Ала турган адам келип көрүп, чаап көрүп алса болот экен. Мына, улагы өтө гарантия дейт. Азыр galasi ham kattami, aka? Мына күбөлөр, мына күбөлөр бар. Машалла. Эми бул атты баасына келе турган болсок, 500 000 сом дейт, дагы кичине кеми болот экен. Эми мындай аттарды өзү мен ценасын билип жүрөм. Жакшы ат экен, бирок буттары. Көчүктөрү эми өтө мощный экен, машалла. 1,65ти үстү чыгат бул смело, аке. Жашы 6 жашта. Алды көкүрөктөрү. Жайын. Кимге керек болсо, ээсинин номерин астына жазып коем. Келип көрүп, баалашып алсаңыздар болот. Адреси Өзгөндө болот. Бир чабып көрүп аласыңар дейм. Кабактары эми өтө бөлөкчө экен бирок. Машалла. Эми колдон келгенче жаңы YouTube канал ачтык, эке, колдон келгенче тартабыз, а? Туурабы? Лайктан басасыңар. Лайктан басın. Лайктан басыңар. Жаңы блогерлер. Машы баланы колдоп коелу. Машалла. Ушундай жакшы жакшы нерселер чыгарып турабыз. Каналга подписканы басып, лайктан басып турасыңар.